Assalomu alaykum. Bugun 6-iyul 2006-yil işte bitta uchastka borib qildik montajini. Bu yerda bu yerda lestnitsa bo'lsa, bu yerda oshxona qilmoqchi. Letniy oshxona. Bu yerda 2,5 BVga kabel ketyapti, darvozaxonaga o'tadi bu. O'sha bitta rozetka, keyin svet. Darvozaxona shapkalarga svet chiqaramiz. Bu рабочий stol. Kabellar BVgadan ishlatganmiz. Bu yerda vitishkasi bor. Ikkinchi kabel vitishkaga chiqarib qo'yganmiz. Bu xolodilnik uchun. Ikki kabel ham отдельный shitdan kelgan. Mana shu holatda 20 sm. Bu kabel bo'lsa, bu xonaga kichkina mehmonxona bu kirib ketyapti. Bitta kabelimiz 3,2,5. Mana shu holatda. Mana shu oq kabellar bittasi usturaga ketadi, bittasi galogen bo'ladi. Yana ustura bor. Mana shu holatda. Ikkinchi kabel bu yerdan chiqadi, televizorga boradi mana. Televizor antenasini tomga chiqarib qo'ydik. Bu yoqda konditsionerga boradi. Bu ham mashinadan oladi pitaniyasini. Hammasi birga. Oshxonamiz. Tomga bitta 210 AVga kabel chiqyapti, ikkita BVga 3,2,5. Ular rezerv tomda turadi. Keyinchalik boshqa tomonga tortib ketish uchun. Bu yerda shitimiz mana. Shitimiz bo'ladi. Mana shu yerga asosiyniga kabel olib kelganmiz. Bitta shitdan pitaniya. Bu chiqadi mana shu ayvonga, ikkita svet qo'yamiz. Tashqarida mana shapkasi bor. Bunga chiqadi. Ikkita двойной включатель qo'yiladi bu yerga. Bu ham kabel mana qora kabel 3,2,5. To'g'ri keladi bu xonaga. Xona kutubxona bo'ladi. Kutubxona bo'lgani uchun bu yerga oshiqcha rozetkalar tushirilmadi. Shu yerda bitta 1 metr bitta rozetka, включатель ikkitalik. Galogen bilan lustra. Bo'ldi. Bundan keyingi xona. Bundan keyingi xonamizga bundan ham shitdan bitta kabel keladi. 2,5lik kabel kirib bu yerga mana shu holatda montaj bo'lgan kabel kirgan. Bu yerda 1 metr rozetka включательlar. Двойной galogen lustra. Keyin mana bu yerga konditsioner mo'ljalladik. Konditsioner bu yerga bo'lsa TV zona, xullas antenasi bor, tomga chiqarib yubordik. Tomdan ulaymiz xolos. Bu BVga kabellar. Mana bu yerda bu ham shitdan keladi, mana shu shkafimizdan bitta 2,5lik kabel kelib, mana shu yerga tushadi. Shu yerga bitta rozetka, bittalik включатель. Mana shu yer so'ri. Bu yerda o'tiradi. Endi shu oxiriga devorga bitta televizor qo'yish uchun mo'ljal qilib qo'ydik. Bitta antena, 3 tali rozetka. Endi shu televizordan pastga qarab pitaniya olib tushib ketganmiz podvalga. Shu yerda podval ham bor. Podval. Podval mana. Podval chekkasidan kabel tushadi. Pitaniya, bu yerga bitta rozetka qo'yamiz. Bundan pitaniya chiqib ketadi. Mana shu holatda bu yerda bitta svetimiz bor. Mana shu yerda включатель rozetka, bu yerga bitta rozetka qo'yamiz, включатель qo'yamiz. Ketdi. Mana shu yerda podvalda yana ikkita svetimiz bor. Ikkita svet. Mana shu holatda. Bu yerda mana kuxnada ham bitta qo'yganmiz. Bu yerga bitta rozetka qo'yamiz. Bu yerda
ikkita elev kulchatilgan, ikkita. Jami 4 ta bo'ladi. Ikkita elev kulchatilgan, ikkita 4 ta. Endi mana galagenlar qo'yiladi. Bu yerda ikkita o'rtaga svet, ko'chaga o'rtaga svet. Yana qo'shimcha ko'cha tomon shapkalarga. Tepadan kelayotgan kabelimiz to'g'ri shitdan kelyapti. Mana shu gofra kirib ketadi. Mana shu yerda bitta katta mehmonxonasi bor. Mehmonxonasi bor. Mana shu holatda kabel kiryapti bitani. Mana bu yerda kulchali rozetkalar. Bu yerda galagen bor, o'rtada bitta lustra bo'ladi. Mana shu yerda televizor uchun qo'yganmiz. Televizor bo'ldi, boshqa narsa yo'q bu yerda.